shahar maktabigacha ruxsat bersangiz doimiy komissiya ko'rib chiqqan shu masalalardan. To'g'ri? Doimiy komissiya ko'rib chiqqan. Doimiy komissiya sizga vujudga kelgan kamchiliklar bo'yicha, ya'ni qoniqmagan, hisobotingizda qoniqmaganligi sizga ma'lum haqqingiz bo'yicha topshiriq bergan. To'g'ri? Topshirgansiz qo'shimcha miqdor bergan, chunki doimiy komissiya ko'rib chiqib, o'sha masalalarni muhokama qilish taklif qilgansiz. Savolingiz uchun shu taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumotlar. Qo'shimcha hozirda aynan shu 2020 o'quv yiliga tayyorgarlik jarayonlari yanada ko'payganiga sababli hozirda savolarga kelish jarayonida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik jarayonlarini yo'lga qo'yish bilan ushbu jarayonda bu hurmatsizlik hisoblanadi. Tushunasizmi? Chunki amal ish bor. Bu simbol jamoatchilik faoliyati yuritadi. O'zini ish faoliyati bor, asosiy ish faoliyati. Siz o'zingizni ish faoliyatingiz bo'yicha hisobot so'raganda ko'rsatiladi. Umuman boshqa soha vakillari lekin siz uchun mana shu hisobotlar berishda ertaga xalqqa to'g'ridan to'g'ri yetkazish maktab ta'limida olib borib ustuvor vaziyatlar amalga oshirishlar ertaga uchrashuvga chiqqanda to'g'ri bayon qiladi. Siz misol o'zingiz to'g'ridan to'g'ri ishingizda bular o'z vaqtdan misol ayamasdan kelyapti, boshqa ishlashingiz oylik olish mumkin. Siz o'sha sohani vakili sifatida o'sha sohaga bo'yicha ma'lumot berasiz. Bu yaxshi narsa. Hurmatsizlik hisoblanadi. Birinchi masala sog'liq belgilangan normalar bor. Qanaqasi o'qib yaxshi bo'lgan oila deputatlar tomonidan kengash tomonidan doimiy komissiya tomonidan belgilangan muddat belgisi belgishi ruxsat bersangiz doimiy komissiya hisobot bu 5 barobar hisobot 5 barobar hisobotda aynan qaysi sizga savollar berilgan qaysi ma'lumotlar berish o'shani ko'taramiz. Ya'ni oldingi amalga oshirishlar uchun doimiy komissiya o'rganib o'z xulosasini berib va qaror loyihasiga o'z fikrini berdi. Lekin qo'shimcha bor ekan belgilangan topshiriq bo'yicha qo'shimchasini o'qiysiz. Endi aynan shu qo'shimcha qilingan joyda o'qish kerak bo'lsam, vakansiyalar masalasi haqida savol bo'lgan. Endi biz o'sha narsani o'zimiz tahlil qilganimizda bizda faqatgina rus tili ta'lim jarayoni rus tili olib borilgan maktablar, ya'ni 5-maktabda, 15-maktabda fanlarga hozir ehtiyoj bor. Ular 8 nafar tashkil etadi. Endi aynan shu 8 nafarni o'rnini qoplash maqsadida bizlar oliy ta'lim muassasalari, ya'ni Chirchiq davlat pedagogika universiteti hamda Mirzo Ulug'bek nomidagi Milliy universitet va Nizomiy nomidagi davlat pedagogika universitetlariga ehtiyojlar taqdim qilingan. Har yil o'sha ochiq eshiklar kuni tadbirlari doirasida bizlar aynan shu 8 nafar ehtiyoj mavjud bo'lgan maktablarga o'rnini qoplash ishlarini amalga oshirib boramiz. Natija qanaqa bo'ladi? Bolalar bitirdi, diplomlar oldi, to'p xatlar chiqardi. Bolalar ishlashga ehtiyoji bormi shu o'quvchilar kelishi? Bolalar o'zlarini o'rgangan misol o'sha 9-maktab bo'lgan bo'lsak, biz o'sha o'tgan o'quv yilida 9-maktabga aynan shu O'zbekiston Milliy universitetida geografiya fani bo'yicha xodimlar shu jalb qilib hozirgi kunda yangi o'quv yilida yana ish jarayonini davom ettiradi. Yaxshi. Mana shu vaqtda rus tili masalasida shu matematikada boshqa maktablarda xat chiqariladi. Hozir ham o'quv yili boshlandi, to'g'rimi? Boshqa o'quv yili boshlandi, o'quvchilar bormi yo'qmi? O'quvchilar bo'yicha hozir aniq tahliliy ma'lumotlar berilmadi. Endi o'quv yili boshlangandan keyin sizlar bo'yicha o'sha bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Endi ularni ham etap bor. Misol 3-kursdan keyin belgilangan talab me'yorlarga asosan ham o'qishda ham bizda olib borish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shu bo'yicha hamkorlikda ishlab olib boramiz. Doimiy komissiya e'tiroz qilyapti. Bu yilda o'quv dasturi tasdiqlandi bo'ldi. Avgust oyi boshida. Bu tasdiqlandi bo'ldi. Soatlar belgilanib bo'ldi. Faqat ta'lim maqsadi ta'lim sistemasi cheklangan sohalar bo'lgan shu hammasi tasdiqlandi bo'ldi. Praktikada aytgan joy belgilangan o'qishlar, hammasi belgilangan kanikular, hamma belgilangan bo'ldi. Уже o'qish boshlandi. 2-avgustdan уже 5 kundan keyin boshlandi. O'sha ish narsa naprosto o'z taqdirida boshqaradi. Yaxshi narsa. Kerak bo'ladigan bo'lsa, shunaqa vaziyat bor. Jarayonda o'sha ro'yxatdan kerak bo'lsa bitta vakil borib, oliy ta'lim pedagogika borib, o'sha aytgandek rekruting o'sha anaqasi bor, bo'lim bor. O'tirib marketing bo'limi qo'shilib o'tirib ishlash kerak. O'tirib nechta bola bugun bitirib Toshkent viloyatining aynan shu soha bo'yicha telefon raqamini taklif kelishni yo'q. Sabab
balki belgilangan o'zgalar skajeniya bo'lishi mumkin, balki grafikni ochish mumkin bu dasturda soatlar. Lekin bo'layotganda belgilangan kartani o'rnidan ishlaymiz. Yana ikkinchi vaqtini qo'yamiz. Ikkinchi vaqtimiz aynan shu 2026-iyul oyida inshaalloh shahar hokimligining ishchi guruhi hamda deputatlar tomonidan bir qancha ta'lim muassasalarida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik jarayonlari hamda kuz qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonlari o'rganilgan. Birgina misol o'sha 6-10 va 32 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda 4, 14, 15, 17, 18 sonli ta'lim maktablarida aynan shu jihatga o'rganilganda bir qancha kamchiliklar aniqlangan. Endi ushbu kamchiliklar bartaraf qilish maqsadida ommaviy shahar maktabgacha ta'lim bo'limiga ekspluatatsiya bo'limi xodimlari hamda qo'shimcha texnikani jalb qilgan holatda aynan shu kamchiliklar bartaraf etilgan. Ya'ni hudud keraksiz chiqimlardan tozalanib, o'sha ta'mirtalab bo'lgan bino, o'quv binosini ta'mirtalab joylari ta'mirlanib, yoki himoya to'siqlariga maxsus rang berib, hozirgi kunda ushbu kamchiliklar to'liq bartaraf etilgan va yakuniy ma'lumotlar o'sha fotolavhalarni ilova qilgan holatda shahar hokimligi ishlariga taqdim qilingan. Aynan shu masala bo'yicha ko'tarilgan. Endi keyingi masala ko'tarilgani bizda aynan o'shanaqa diqqatlar borasida, ya'ni ma'naviy manfiy ishlar yo'nalishi bo'yicha amalga oshirilgan ishlar. Endi bu bo'yicha yangi o'quv yilida reja qilganimizda har yilgi bo'yicha belgilangan rejalar asosida fan to'gaklagiga jalb qilish yoki sport to'gaklariga jalb qilish yo'lga qo'yamiz. Har yilgi belgilangan o'sha o'zimiz maktabgacha maktab ta'miri vazirligi bevosita yo'riqnomi asosida jinoyatga moyilligi bor og'ir toifadagi o'quvchilarni doimiy ravishda ishlashni yo'lga qo'yib boramiz. Yana qo'shimcha taqdim qilsak, 2026-yilda o'quv byudjet mablag'lari hisobidan 2 milliard 252 million so'm ajratilgan. Aynan o'sha birinchi maktab, 19 hamda 20 sonli umumta'lim maktablarida qurilish ta'mirlash ishlarini amalga oshirib borilyapti. Aynan hozir 1 hamda 19 sonli umumta'lim maktabda jarayonlar yakuniga yetib qoldi. 20-maktabimizda hozirgina amalga kiritdik. Tender xulosalari chiqdi. Quruvchisi aniq bo'lish jarayonida tez kunda bu ham 20-maktabdan o'z jarayonini boshlaydi. O'tda asosan o'sha tashqi hududda obodonlash ishlarini tashkil qilish hamda quyosh paneli orqali arzigan quduq qurilishi bo'yicha jarayon yo'lga qo'yiladi. Chunki qurilishi tender jarayoni bo'lganligi uchun ma'lum talab qo'yilganligi uchun hozir bunda aniq emasda mumkin kelib quruvchi aniq bo'lib buni xohlasa yaqin kunlarda imkon mutaxassislarda ham aynan shu ishlar amalga oshirib boriladi. Azaldagi normasida bo'lib beradi, savol qo'yasiz. Birinchi o'rinda assalomu alaykum. Birinchi o'rinda o'sha qamrovlar, OTMlarga kirish qamrovlar masalasi qo'yilgan. Maktablarda 2026-2027 yiliga tayyorgarlik holati, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati, ko'zga ko'ringan maktablardan tashqari o'sha qoloq deb ayta olmaymiz. Boshqa maktablarga nisbatan ko'rsatkich pastroq bo'lgan maktablarda ham o'sha o'zini reytingini oshirish masalasini qo'ygan. O'sha bo'yicha bular bizga o'sha bir kun muddatda o'sha berilgan kamchiliklarni to'g'rilab berishlari kerak edi. Ma'lumotlar to'liq yetib kelmadi shu kungacha. Biz hozir endi hozirgi navbatda siz xulosasi bilan kuz-qish mavsumi qanaqasi xulosasini eshitsak ekanmiz. Shunga qarab xulosani beradi. Oliy ta'lim muassasasida qanday olish tizimi qanaqa bo'ladi? Oliy ta'lim tizimiga 2026-yil hisobiga o'tgan yil 67% kasb qilgan bo'lsa, 2535 nafar bitiruvchilarimizdan 1705 nafar, ya'ni 67.3% oliy ta'lim muassasalariga jalb qilingan. Shundan 90 nafari esa kasbga yo'naltirilgan. Endi hozir bo'yicha o'tgan safarga tegishli ham tekrar etsam, hali xususiy oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari hali aniq chiqmagan. Hozirgi kunda 66.3% kasb bo'ldi. Shu bilan birga texnikumga kirish masalasi bo'lmasa savollar kelib chiqqan holda o'tib turasiz. Yana bitta tarqatilgan joyimiz bor edi.
ya'ni ular maktabgacha ta'lim bo'lgani uchun eng asosiysi hisobot. Hisobotda juda ham ko'p oddiy elementar xatolar, kimyoviy xatolar. Ular hammasini bilmayman. Agar ularda shunaqa narsani tutsak, ayollardan nimani kutishimiz mumkin masalan. Open byudjet ham aytib o'tgan o'sha masalada. Hisobotlar juda ham eski ma'lumotlar, birinchi o'rinda eski ma'lumotlar taqdim qilingan. Hozirgi kungi holatga bugun hozir olib kelinganligi. Bular ham deputatlar o'qimaydi. Oldingi bu 20-yil deputatlari o'zlari tasdiq beradi o'ylagan. 24-25-yildagi ma'lumotni salgina xatlarni o'zgartirib bizga taqdim qilishgan. E'tiroz bo'lardi. Biz o'zimiz xulosamizni yakuniy jihatdan Oliy Majlis qonunchilik yoki viloyat boshliqlariga beramiz, ular kengashi beramiz. Ertaga butun bir Olmaliq shahari, o'sha maktabgacha maktab ta'limi bo'limi, Olmaliq shahar bo'limi viloyat kengashida misol uchun muhokama qilishimiz xohlamasdik. Viloyat kengashi deputatlar turib sizni viloyat boshlig'ingizni vazirlikdan odamni chaqirib muhokama qilish kerak shu joyda barqaror savol bor edi. O'tgan safar berilgan e'tirozni sizga ko'rsatilgan narsalarda biz sizga aytgandik, bu o'quv yilini bosqinchi nimalarni slayd orqali ko'rsatib bering. O'sha oliy ta'lim bilan qamrov, bitiruvchilarni nimasi va oliy ta'limdan keyingi holat qanaqa bo'lyapti va hozirgi kunda maktablarni bir-biri bilan taqqoslovchi prezentatsion material bering degan bu narsani yana ham siz boya savollarga to'g'ri javob bermadingiz. Bu masala bo'yicha men sizga savol beraman. Vakant o'rinlar bo'yicha va vakantlarni to'ldirish bo'yicha va sizda imkon darajasida aniqroq ma'lumot bering. Olmaliq shahri yoshlaridan kimlar mana shu vakant bo'lgan mutaxassislik bo'yicha hozirgi kunda oliy ta'lim muassasasida o'qish faoliyatini olib bular bo'yicha sizda hozir hech narsa deyilmadi va nima qilinmadi. Qisqasini aytganda bu maqolangiz sessiyaga tayyorgarligi hisobot bo'yicha shaxsan meni holatimda shuning uchun bu masalani balki keyingi sessiyaga qoldirish masalasini ko'rish kerak. Rahmat, Ustoz Besiz, endi tarbiyalik masalalar bo'yicha savol bermoqchi. Savol bor. Hozir sessiyaga endi qatnashib, hurmatli rais, hozir savollar berilyapti. Keyingi sessiyada u javoblari ko'rib chiqiladimi yo hozir taklif berish kerakmi? Hozir ular deputatlar taklif beryapti. Hozir qaror loyihasi chiqadi. Hozir taklif bersam bo'ladimi yo kuz qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha sizga so'z bermoqchi edim. Mana hozir bular tayyor mavsumga o'qiydigan degan uchun siz shuning uchun taklif qilingansiz. Ular sizga so'zni bermoqchi. Qaysi maktabda tayyor, qaysi maktabda hozir tayyor emas. Siz bo'lishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Akallarga ular bank komissiyada ko'rilganda tayyormiz, hozir ham tayyormiz degan gapni eshitishda hozir boyagi shahar komissiyasi tuzilgan o'sha ma'lumotni berishingiz kerak bo'ladi. Haqiqatan qaysi maktabdan tayyorgarlik holati emas bo'lgan. O'shanda tafovut kelib chiqadi, ularni o'zini hisoboti bilan qanaqa darajada hisobotga tayyorgarlik darajasi, sessiyaga tayyorgarlik darajasi ko'p chiqishimiz kerak. Siz ma'lumotingizni asosida bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli rais, hurmatli deputatlar. Bizga endi to'satdan chaqirib olindik sessiyaga. Shahar hududida joylashgan maktab va maktabgacha ta'lim